yelkama-yelka mana shunday Shahrixon farzandi chiroyli video tasmalarda eng murakkab ustalari Baxtiyorjon Akramov hamda Ziyo film studiyasi biz bilan birgalikda. Tashakkur aytib qolamiz albatta. Davramizni samimiy davom ettiramizdi. Davramizga ajoyib insonni taklif etsa edi. Eng qadrdon, eng mehribon ustozimiz mana shunday Shahrixon farzandi barchalaringa juda ham yaxshi tanish bo'lgan O'zbekiston Qoraqalpog'iston xalq artisti Shahrixon farzandi Ozodbek Nazarbekovni suyukli mehribon akajonisi qadrdon ustozimiz Dilshodbek Nazarbekovni bitta chiroyli Gildiroz qarsaylar bilan taklif etamiz. Shahrixon ahlini chiroyli qarsaylari mana shunday ajoyib jonkuyar fidoyi insonga albatta yaxshi niyatlari bilan. Davom. Avval assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hammalaringni kelib kelayotgan 2020 yil yangi yillaringiz bilan hammalaringizni tabriklab qolamiz. Hidoyim, yangi yilda hammamizga omad keltirishini Allohimizdan so'rab qolamiz. Hozirgi ijro etiladigan birinchi bor aytilayotgan rus qo'shiqlarimiz bor aziz mehmonlarimizga. Yangi yaratdik buni, kelinglar shu yangi yil sovg'asi bo'la qolsa, marhamat qilamiz. Opa! Yeah.